Всем привет, друзья. Hammaga salom. Men bugun yana Brawl Stars o'ynayman. Sizlar esa like bosib qo'yinglar, подписка bosib qo'yinglar, kommentariy yozib qo'yinglar. Men esa bugun o'yin o'ynaymiz faqat. Birinchi 29 ta Star Drop'ni ochamiz. Qaranglar. Yozilyaptimi? Ha. Mega yashik. Qaranglar, yig'ib qo'yganman hammasini mana. Nechta подарок bo'lyapti. Keyin oxirida bittagina qoldirganman. Mana xolos. Eng birinchisi Mega yashik. Bosamiz. Жми, жми deyapti mayda tepasida. Жми, жми deganiga 9 ta predmet tushdi. Mayli, hech narsa. Xafa bo'lmaymiz. Priz house ochamiz. Редкий, сверхредкий, super rare, сверхредкий tushdi. Пристав, rare, редкий, редкий. Qachon легендарный? Эпик, эпик. Qachon легендарный, qachon? Supercell, жалоба yozib yuboraman. Жалоба chiqarmanglar. Жалоба yozib tashlayman. Yozib tashlayman, yozib chizib tashlayman. Ishqilib. Mayli, xafa bo'lmaymiz. Редкий. Yana редкий. Menga hozir легендарный tushirmasalaring, Supercell. Bitta menga o'xshagan zo'r боец dan kibersport odamdan quruq qolasizlar. O'yinlaringga kirmayman, keyin esa sizlarni o'yinlaring huvillab qoladi mensiz. Пристав, редкий. Mana uni ochmagandim ataylab, chunki боец uchun yig'gandim, lekin menga yashikdan боец tushdi, shuning uchun qoldirdim-da ish qilib. Four, to'rtta. Nimaga ultra legendary emas? 33-si уже. Ga keldim. 33 ta ochmadim, 33 ga keldim. House drop. Like bosasizlar, ultra legendary tushadi, hozir qaranglar. Hozir topaman nima tushganini. Мифик tushgan, мифик. Topgan ekanman. 150 ta. Super rare, super rare. Редкий. Rare. Rare, rare, rare. Too epic, too epic. Super rare. Легендарный bitta ham tushmadi. Qachon легендарный tushadi? Hali. Ikonka? Nima deyapti bu? Nima qilyapti bu Supercell? Brawl Stars, o'zingga kel. Menga легендарный ber. Mayda yana bitta мега yashik ochib qoldirgan ekanman. Mega yashikni ochamiz. Hozir lekin tushmasa легендарный dan. Lekin baribir menga боец tushmaydi. Hech bola tushmaydi, hech bo'lmasam skin kerakda menga. Эпический. Yoki 1000 ta monetmi? Oh, 500 ta kredit. Menga bu narsa kerak edi. Bu narsa kerak. 500 ta kredit. 520 tani. Демонический пристарmi yoki демонический пристарmi? Xo'sh, qaysini oling? A, bu yoqda 3 ta ekan. Mayli. Hozir. Tezmi? Mayli. Mayda ham yig'ib qo'yganman, qaranglar. Подарок chalarimni. 1000 ta монет, 1000 ta монет, legendary, legendary, kredit, kredit. Зато легендарный buyog'i bor. Fresh, свежий, легендарный, ochilmagan, hali tegilmagan. Giperzaryad, mayli. Men xafa bo'lmayman, men xafa bo'lmayman. Two. Super rare. Bilaman, bilaman. Super rare. Bundan boshqasini ko'rmaganmiz. 100 ta kredit. Hammasini ochib tashlaymiz. Случайно. Редкий, редкий. Aha. Bundan boshqasini, bundan ko'prog'ini berishni bilmaydi Supercell. Bilaman, bilaman. 1000 ta монет, 1000 ta монет. 100 ta kredit. Зато endi легендарный. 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 Giper kerak menga. Mayli, minani qaranglar. Oh, mina, mina. Mina, mina. Xayolni buzmanglar. Xo'sh, qaysinda o'ynaymiz ekan? Super мяч dami yoki Brawl Ball'dami? Super мяч da o'ynaymiz. Kecha myachikni ko'rdilaring, yonyapti. Yonyapti. Kenasa meni mingta mingta jonimga ketkazyapti. Kenasa o'lib qoldim, menga bitta myachikni otdi, o'lib qoldim jonim kamligida. Xo'sh. Jeki bo'lmaydi. Bibi bo'lmaydi. Ha, Kalet. Oldingi safardagi Kalet. Hali 1000 ta qilmadim kubokni, bilasizlarmi? Qanaqa tupurman, qanaqangi erinchoqman. Bitta mana uni mana shuni 1000 ta qilolmadim. Sisi. E, botlar ekan bu yoqda. Тупой mana uchiradiganni qo'ymaganda edi. Gol urardim. Ishoninglar, ishoninglar. E, botlar emas ekan bular. E, botlar deb o'ylagandim. Lekin bu yoqda urish yomon qiyin. No. Men aybim, men aybim. Demayman, men aybim emas, mana u ikkita botlarniki. Botlarni aybi. Voy, тупой, yana qo'yib qo'ydim uni uchirib tashlaydiganini. Aylanib kelishim kerak endi. Hor, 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 ma senga. O'zicha xursand bo'layotgandim. Tegmadi, tegmadi. Ha, gol urolmadi, gol urolmadi. Hor, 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 yo. Ma. Ha, лох, лох, лох. Hozir qaranglar, uchib tashlayman mana. Ha, gol urolmadi, men ushlab qoldim. Men ushlab qoldim. Uf, uf, Daryl bu yoqqa. Ma uchalangga. Ey, oy, baribir o'ldirib qo'yadi hozir meni. Zo'r o'ynayman. O'ldirib ham qo'ydi. Aytdim, baribir o'ldirib qo'yishi mumkin deb. O'ldirib qo'ydi. Uni стенка ni sindirib tashlaymi? I Adım. Adım. Adam. Adam padam. Adım. Adım. Adim pidim. Adım. Adım gol urdi. Yutqazib berdim-ku. Unga yutqazib berdim-ku men. O'zicha xursand bo'lyapti-da endi. Islombek akam menga yutqazib berdi yoki men Islombek akamni yutdim. Kibersport bo'lib ketibman. Endi zo'r odam o'ynayman deb ish qilib deb o'yin boshlandi. Ilk karta o'zgardi. Boya aytganim, yonadigan мяч, o'ldirib qo'yadigan мяч. Soat necha bo'ldi ekan? Topib ko'ringlarchi, soat necha bo'ldi ekan? Soat nechada o'zgaradi? Bo'rini sakratib tashladim. Nimaga endi gadjetni otdim? Nimaga gadjetni otdim? Kibersportligim uchun otganman-da. Aldaysan-ku, Usmonbek. Ma o'g'lim. Miles. Miles. Ma senga Alloh. Ishqilbona kadza oladi. Ikkinchi Brawl Talk'ni ko'rdilaring. Dahshat, dahshat. Derdim. Agar zo'r bo'lganda. Dahshat emas-ku. Yoki men tushunmadimmi? Yoki ular tushuntira olmadimi? Ular tushuntira olmadi, bilaman. It's happening. Mam deyotamiz. 1000 jondan ketkazyapti, 1000 jondan. Ma, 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 ma. Avtoataka otish kerak emas uchun. A, o'lib ketdi. Myachikni orqasidan o'lib ketdi. Bitta myachikni ko'tarib yurib o'lib ketdi. Myachikdan ham odam o'ladimi? Alloh bo'rim meni gadjetimga tushib qoldi. Ma Kalet. Kalet debman, Colt. Ha. Robotchani o'ldirib qo'ydim. Zing'illatib tashladim. Colt bot. Colt botlik uchun menga tegdi. Agar yaxshi o'ynaganda u bu yoqqa otardim, men bu yoqqa qochardim, u bu yoqqa otardim, men bu yoqqa qochardim. Alloh! Bu ham myachikda o'lib ketdi. Ma. Emas, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bular cho'ta otmayapti, botlarmi deyman-da. Ha, давай. Pierce, so Pierce. Kamgina qoldi, ko'rdilaring? Chicha qoldi, millimetr qoldi, millisekund qoldi. Agar millisekund bo'lganda gol kirardi. Yoki robotcha ushlab qolarmidi, bilmayman, bilmayman. Bilmayman, uxlayman, bilmaysan, uxlaysan, Islombek uxlaysan. Uxlaysan, yotasan, yotasan, turasan, turasan, tush ko'rasan, tush ko'rasan. Biroz o'ynaysan. Rep o'qib tashlayman-da shunaqa. Jackini Emsda oldiga gadjetim bilan chaqirib olibman. Ma. Ma. Hozir qaranglar. Va. I see you. Ha. Alloh Kalet. Ultasini ishlatib tashladi. Тупой. Лох. Ma. Ma. Voy. Jichcha. O robotda bir tiyinlik foydasi yo'q. Ey. Zarar, faqat zarar. Alloh Kalet. I. Ha, gol olmaysan, Jeki. Qayerga shoshyapsan? Voy ko't. I, robotimni o'ldirmanglar. Mortis garang nima menga otadi, tuppoy. O'zini o'rtog'ini otyapti, tuppoy. Parili. Ma. Alloh. Jeki Meki, Jeki. Jeki Meki. Jeki Makayev. Yura aka gol uryapti. Yura ukam gol uryapti. Yura aka, Yura aka, Yura uka, Yura uka. Oh, mana. Yo, mana bu yerda tepada ham ранговый bo'ydan подарок lar ochib qo'ygan ekanman. 250 ta. Oh, yana bitta ochildi. 5 ta. Kristallar. Men aslida ранговый бой o'ynamayman. Вообще почти o'ynamayman. Questlarga bir-bir kirib qo'ysam, mana shunda kiraman. Mana shunda o'ynayman, keyin bo'ldi, yetadi menga. Keyin qaranglar, bunaqa skinlarni ochaman, mazza qilaman. O'ringa skinni tanlayman. Lekin menga qimmat skinlarim bor bu o'ringa. Maqtanish emas, maqtanish emas. Rostkan menda bor. Har doimgidek редкий. Nima kutish mumkin yana bu yoqdan? Baribir menga ich bola tushmaydi bu yoqdan. Bugungi videomiz tugadi. Hammaga xayr. 6 7 6 7.